Bemorda birinchi navbatda hosil bo'ladigan belgilardan biri bu og'izda taxir yoki nordon ta'm hosil bo'lishi. Ertalab turgan paytda ayniqsa bu ta'mlar juda ham kuchli va insonga yoqmaydigan holatlardan biri bo'lib turadi. Ertalab turgan vaqtda og'izni ochib, til ustiga qaraydigan bo'lsangiz, oq parda yoki sarg'ish yoki yashil rang tusga kirgan, jigarrang tusga kirgan pardalar hosil bo'ladigan bo'lsa, bu holat ham haqiqatan ham o't qopida dimlanish jarayoni kechyapti va o't qopi o'zining funksiyasini to'liq bajarib bermayotganligi haqida ma'lumot beradi. O'ng qo'rg'u ostida og'riqlar paydo bo'lishi, ovqat yegandan keyin har doim zarda bo'lish hissi bilan vujudga keladigan holatlar bo'ladigan bo'lsa, yoki bundan tashqari har doim gaz hosil bo'lishi juda ham ko'p bo'ladigan bo'lsa, ya'ni meteorizm holati vujudga kelgan bo'lsa va bemorning yuzida qo'shimcha husnbuzarlar paydo bo'lgan bo'lsa, bu holat ham xuddi shunday o't qopida muammo borligi haqida ma'lumot beruvchi tushuncha hisoblanadi. Chunki ba'zi insonlarda o't qopida diskineziya holati tosh hisobiga vujudga kelishi mumkin yoki polipoz, ya'ni polip degan tushuncha ham mavjud. Agar o't qopida ko'p miqdorda poliplar, ya'ni sugarlar hosil bo'lgan bo'lsa, bu holat ham xuddi shunday o't qopini o'zining funksiyasini to'liq bajarib bera olmasligiga sabab bo'ladi va bu polipoz jarayoni ham keyinchalik yuzda husnbuzarlar paydo bo'lishiga ham sabab bo'lishi mumkin. Bu holatda o't qopini maksimal ishlash funksiyasini qayta tiklashga harakat qilinadi. Qayta tiklash jarayoni preparatlar yordamida amalga oshiriladi va alohida ovqatlanish tartibi, alohida diyetaga amal qilgan holatda bu holatni to'liq bartaraf etishi mumkin bo'ladi.